Eng arzonda sizlar uchun arzon narxda avtomat korobka Spark 2020-yilda ishlab chiqarilgan. 1.5 motorli zavod avtomat korobka ekan. 127 ming atrofida yurgan ekan. Mana shu tumshug'ida sepilgan joyi bor ekan. Butun polni sepilmagan mashina. Kapoti bemalol ko'rib tekshirib olsanglar bo'ladi. Bitta laboyda xarajati bor. Kraskasi mana shu orqa kriloda bor ekan, bitta bagajida bor ekan. Qolgan joylari toza ekan. Bemalol ko'rib tekshirib proverka qilib olsanglar bo'ladi. Balon holatlari вообще zo'r sosteniyada, yengidek sosteniyada turibdi. Salonlari chiroyli holatda. 128 ming bo'pti probegi. Gazi bor. Xo'p, konditsionerlari bor, rul joystiklari, salonlari, chexollarni bitta yudirib boshqatdan taqib o'rsanglar ham yana ham chiroyli holat keladi. Qolgan joylarni bemalol ko'rib tekshirib olsanglar bo'ladi. Arzonchiroq avtomat qidirib yurganlar bo'lsa, sosteniyasi yaxshi, yurish-turishlarida ham xarajat yo'q ekan. Bagaj holatlari ham, gazlari ham bor. Eng arzonida 7150 bosinglar.